Garvard Üniversitesi'ne topşirmoqchi bo'layotganlar bormi? Eğer de şu maqsadda bo'lsangiz, albatta videoni oxirigacha ko'ring hamda Garvard Üniversitesi'ne topşirish uchun qanaqa hujjatlar qilishingiz kerak hamda sizdan qanaqa talablar qo'yiladi, aynan mana shular haqida to'laligicha bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlarga yana Profi Education YouTube kanalida ko'rsatganimdan juda ham xursandman. Demak, bugungi videomizda sizlar bilan Garvard Üniversitesi'ne o'qishga topshirish uchun kerak bo'ladigan qadamlarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Xo'sh, avvalambor Garvard Üniversitesi haqida gapiradigan bo'lsak, bu universitet dunyodagi o'sha top universitetlar qatorida turadi doimo. Ya'ni bu nima deydi, hech ikkilanmasdan o'sha top 5 talikdagi doimiy universitetlardan biri desak bo'laveradi. Shu bilan birga Garvard Üniversitesi'ni ko'pincha endi aytishadi, kirib bo'lmaydi, o'qish juda ham qiyin yoki shunga o'xshash gaplar aytiladi. Albatta, bu juda ham yuqori universitet bo'lganligi uchun talablari ham shunga yarasha bo'lishi mumkin. Ammo bu degani qilib bo'lmaydigan ish degani emas. Ya'ni Garvard Üniversitesi ham siz va menga o'xshagan o'zbek talabalari o'qiydi. Shu sababli ham siz ham harakat qilib albatta u yerda talaba bo'lishingiz mumkin. Demek birinchi o'rinda biz qiladigan ish Garvard Üniversitesi'nin web saytiga kiramiz. Garvard Üniversitesi'nin web sayti mana ko'rib turganingizdek college.harvard.edu. Aynan mana shu web saytiga kirib, siz demak Garvard Üniversitesi'ne o'qishga topshirish haqida ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Biz hozir ko'rib o'tadiganimiz asosan bakalavr uchun bo'ladi. Magistratura va PhD uchun albatta shunga o'xshash tarzda davom etadi. Ya'ni bakalavrni ko'rib chiqsak, shunga o'xshagan holatda magistratura hujjatlarini, PhD hujjatlarini tayyorlashingiz mumkin bo'ladi. Ularni ham ko'rishingiz mumkin aslida. Xo'p, demak, ana endi birinchi o'rinda mana ko'rib turganingizdek about admission, financial aid, academics life at Harvard mana shu yo'nalishlar bo'yicha qo'yibdi. Endi biz demak admissionga kiramiz birinchi o'rinda. Hamda ko'rib turganingizdek admissionda ham o'zini har xil yo'nalishlar bo'yicha ma'lumotlar berib borgan. Keling, birinchi o'rinda biz mana bu yerda international applicants degan joyga kirib ko'ramiz. Chunki biz international, ya'ni xalqaro hujjat topshiruvchilar bo'lamiz. Ana endi mana ko'rib turganingizdek applying from abroad. Mana shu yerda kerakli savollarga javoblar berishni boshlagan. How do international students apply? Qana qilib topshiradi? TOEFL kerakmi? Kvota bormi? Ya'ni nechta odam qabul qiladi? Shu bilan birga anaqa international studentlar uchun to'lovlarga mana scholarshiplar beradimi? Shunga o'xshash bir qancha savollar mavjud. Endi qarang, mana bu yerda beriladigan eng asosiy savolga javob beryapti. Ya'ni bu yerda aytmoqchi bo'layotgan narsasi hech qanday Garvard Üniversitesi, ya'ni o'sha mahalliy talabalar hamda xorijiy talabalar sifatida ikki xil ikkiga ajratib turli xil hujjatlar so'ramaydi. Ko'pchilik universitetlarga topshirmoqchi bo'lsangiz, masalan, Koreyaga topshirasiz, Yaponiya yoki bir qancha boshqa universitetlarga topshiradigan bo'lsangiz, ular ikki xil kategoriya qilib qo'yadi. Mahalliy talabalar hamda chet ellik talabalar deb ikki xil kategoriyaga qo'yibdi. Ikki xil talablar so'raydi. Ya'ni agar siz aynan o'sha mamlakatning studenti, anaqa rezidenti bo'lsangiz, sizdan boshqacha talablar so'raladi hamda siz xalqaro talaba bo'layotgan bo'lsangiz, sizdan boshqacha talablar so'raladi. Ammo demak, Garvard Üniversitesi'nda mahalliy talabalardan ham, chet ellik talabalardan ham bir xil shaklda, demak, talablar so'ralar ekan. Endi qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Mana first year applicants, ya'ni birinchi yil topshiradigan hujjat topshiruvchilar uchun mo'ljallangan qismga kiramiz. Birinchi yil topshiradigan talablar mana quyidagi mana shu joydan o'zlari uchun kerak bo'lgan ma'lumotlarni bilib olishlari mumkin bo'ladi. Buni detallik o'qib chiqib, ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Demak, birinchi yil topshiradigan talabalar uchun, ya'ni abituriyentlar uchun qanaqa talablar mavjud? Birinchi o'rinda aytayaptiki, siz common application yoki coalition application kabi programmalar bor. Aynan o'sha programmalar orqali siz hujjatlaringizni Garvard Üniversitesi'ne topshirishingiz mumkin. Aslida bu juda ham yaxshi programma. Aynan o'sha programmaga kirasiz, kerakli ma'lumotlarni to'lig'icha o'sha programmaga kirib chiqasiz hamda u o'sha hujjatlaringizni Garvardga jo'natadi. Bu yerda asosan onlayn bo'ladi. Ikki xil tarzda o'zi aslida onlayn hamda offlayn topshirishingiz mumkin. Offlayn deganda hamma hujjatlarni qog'ozlarda tayyorlaysiz hamda o'shani pochtadan jo'natib yuborasiz. Ammo eng ma'quli baribir onlayn deyiladi, chunki onlayn tez ko'rib chiqiladi hamda sizga tez javob beriladi. Shu sababli ham aynan mana shu common application yoki bo'lmasam coalition application kabi ikkita programmadan любой bittasiga degan mana bu yerda ham
kirib, kerakli hujjatlarni topshirib chiqasiz. Aynan Garvard universitetini tanlab, o'sha hujjatlarni to'ldirib chiqasiz elektronik variantda hamda topshirib yuborasiz. Demak, aynan o'sha common application yoki coalition application kerak bo'ladi, o'shani to'ldirib chiqasiz. Undan keyin mana aytib turibdi, Harvard College questions for common application or coalition application Harvard supplement. Ya'ni o'sha Garvardning savollari bor, o'shalarga javob yozib chiqasiz. Hamda $75 to'lov mavjud. Endi ko'pchilik universitetga topshirayotgan vaqtingiz albatta to'lov mavjud bo'ladi, aynan o'sha universitetga topshirayotganingiz uchun. Ammo request a fee waiver, ya'ni siz talaba bo'lsangiz hamda bir qancha o'zini nimalari bor, aynan siz bu $75 to'lamasligingiz ham mumkin. Ko'pchilik o'sha common applicationga to'ldiradiganlar aynan request fee waiver qilishadi, ya'ni o'sha menga anaqa tekin qilib ber deb o'sha so'rov yuborsangiz 99% holatda sizga tekinga qilib beradi. Ya'ni applicationga hech qanaqa pul to'lamasligingiz mumkin bo'ladi. Demak, bu aslida pullik, lekin o'sha ba'zi bir hujjatlarni to'ldirib siz bemalol tekinga ham hujjat topshirishingiz mumkin. Undan tashqari esa mana SAT yoki bo'lmasam ACT kabi hujjatlarni topshirishingiz mumkin. Bu o'zi optional degan, aynan 2022-2026-yildagi topshiruvchilar uchun COVID sababli. Ammo agar SATingiz bo'lsa, bu albatta sizga qo'shimcha anaqa nima deydi, ball beradi. Undan keyin mana optional degan, bu shunchaki o'zingizga qarab AP yoki boshqa shunga o'xshash testlar bo'lsa o'shalar. Shu bilan birga mana school report degan. School report degani, ya'ni o'sha maktabda maktabingizni report qilib berasiz, hamda u yerda o'sha anaqa direktorining xati ham bo'lishi kerak degan. Shu bilan birga high school transcript, ya'ni o'sha eng tepa sinfdagi high school deganda bular asosan 3 yilni hisobga oladi. Bizda endi high schoolga asosan 10-11 sinf deb 2 yilni hisobga olishsa, ular ko'pincha 3 yilni hisobga olishadi. Aynan o'sha oxirgi 3 yildagi baholaringiz transkriptni ham berishingiz kerak bo'lar ekan. Undan keyin teacher report, ya'ni ikkita o'qituvchi sizni o'sha report berish kerak. Qandayligingiz, umuman recommendation letterga o'xshagan narsa, ya'ni sizni tavsiyanoma berish kerak ikkita o'qituvchi. Shu bilan birga mid-year school report after your first semester grades, ya'ni mid-year deganda siz topshirayotgan vaqtingizda hali maktabni tugallamagan bo'lasiz-ku. Aynan o'shanligi uchun o'sha vaqtgacha bo'lgan, mana birinchi chorakni tugatganmisiz yoki ikkinchi chorakni tugatganmisiz, o'sha baholarni berib yuborishingiz kerak bo'ladi. Undan keyin esa final school report for admitted students only, ya'ni oxiriga borib agar qabul qilinsangiz, siz o'sha eng oxirgi baholaringizni ham, ya'ni 11 sinfni bitirdingiz, oxirgi chorak baholaringizni ham berishingizga to'g'ri kelar ekan. Ammo o'sha qabul qilingandan keyin yana bu yerda mana view detailed application requirements degan, ya'ni kirsangiz aynan shu qismiga to'laligicha tushuntirib bergan application qanaqa bo'ladi, mana ko'rib turganingizdek har xil savollar, undan tashqari school report va teacher recommendationlar qanaqa bo'ladi, o'qituvchilar qanaqa yozib berish kerak, schooldan nimani report qilasiz, bular haqida to'laligicha mana ko'rib turganingizdek barcha savollaringizga detalli javob berilgan. Ya'ni standardized test scores, ular qanaqa bo'ladi, SATni qanaqa jo'natish kerak, nimalar qilish kerak, bular barcha-barchasini hammasini bitta-bittalab tushuntirib bergan. Endi aytishingiz mumkin, endi shu narsalarni tushuntirib bersangiz bo'lmaydimi deb, lekin agarda siz aynan mana shu saytni o'ziga kirib, mana shu ma'lumotlarni o'qib chiqib, tushunib topshira olmasangiz, ochig'ini aytsam, Garvard universitetiga qabul qilishingiz qiyin bo'ladi. Chunki siz o'zingiz bu narsani tushuna olishingiz kerak. Men sizga shunchaki eng kerakli ma'lumotlarni beraman, qolgan barcha ma'lumotlar aynan mana shu yerda bor. Siz o'zingiz kirib tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, demak, izimizga qaytamiz, orqaga qaytdik. Ana endi demak, application timeline, ya'ni qaysi vaqtda hujjat topshirish mumkin. Endi qarang, bu yerda aytib turibdi, Garvardda topshirayotgan vaqtingizda sizda har xil imkoniyatlar mavjud. Ya'ni restrictive early action, ya'ni vaqtli topshirishni boshlashingiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasam regular decision, ya'ni bu yerda odatiy vaqtda ham topshirsangiz bo'ladi. Ya'ni agar siz vaqtli topshirmoqchi bo'lsangiz, bu noyabrning 1-gacha topshirishingiz mumkin. Tushunyapsizmi? Ya'ni bu degani, agarda siz noyabrning 1-sigacha hujjat topshirib qo'ysangiz, hali mana endi 11 sinfda, sentyabrda 11 sinfga o'tdingiz,
sentyabr, oktyabr oylarida hujjat topshirib qo'ysangiz ham bo'ladi degan. Undan siz o'sha dekabrning o'rtasigacha sizga javob keladi, qabul qilindingiz yoki qabul qilinmadingiz degan. Bu shunchaki strahovka desa bo'ladi. Keyinchalik fikring o'zgargan taqdirda ham agarda kiradigan bo'lsangiz, sizda o'zi tayyorda universitetga qabul qilib bo'lingansiz. Shu bilan birga anchagina vaqtli siz o'zingiz harakat qilishingiz mumkin degan. Yoki bo'lmasa odatiy holatda topshiraman dedigan bo'lsangiz, 1-yanvargacha hujjatlaringizni topshirib bo'lishingiz kerak. 1-yanvargacha degani odatda siz 2 ta chorak tugatgan bo'lasiz, hamda o'sha chorakdagi baholaringizni topshirib yuborishingiz mumkin. Yoki 1-chorak tugatgan bo'lsangiz, faqatgina 1-chorak baholari bilan topshirishingiz mumkin bo'ladi. Hamda shunda sizda martning oxirigacha sizni o'sha javobingiz keladi. Qabul qilindingiz yoki qabul qilinmadingiz degan javobni olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, mana bu yerda tushuntirib bergan o'sha early, ya'ni vaqtli topshirishda qanaqa foydalari bor? Mailing your application. Ya'ni siz applicationingizni, ya'ni hujjatlaringizni men boya aytib o'tganimdek pochta shaklda ham jo'natishingiz mumkin. Ammo bu ham qimmat, ham ko'p vaqtni oladi. Hammasini chiqarib, boshqa qilib siz Garvardga masalan jo'natib yuborasiz xalqaro pochtalar orqali, DHL misol uchun. Ammo bu ko'proq vaqtni oladi. Uni bittalab ko'rib chiqish kerak, boshqa qilish kerak, yetib borishi bor. Shu sababli ham undan ko'ra onlayn topshirsangiz bu anchagina qulay bo'ladi. Hamda buni ham bu yerda aytib o'tishgan. Shu bilan birga yana bir narsa aytib o'tishim kerak. Hozir aytmading deyishingiz mumkin, masalan, IELTS'larni yoki TOEFL topshirishlarini aytmading deyishingiz mumkin. Albatta bu kerak. Bu yerda lekin aytib o'tgan optional deb, ya'ni xohlasangiz topshiring, xohlamasangiz yo'q degan. Ko'p hollarda Garvard universiteti prestiji juda ham yuqori bo'lganligi uchun ko'pgina talablarni xohishga qarab qo'ygan. Ya'ni xohlasangiz topshiring deb qo'ygan xolos. Lekin siz o'sha Garvard talabasi bo'lmoqchimisiz? U yerda competition, ya'ni raqobat o'ta kuchlimi? Siz eng zo'ri bo'lishingiz kerak. Masalan, aytaylik, xohlasang deb qo'yibdi-yu deb IELTS topshirib borsangiz, bu yerda aytaylik IELTS 7, 7.5, 8 bilan topshirgan bir dunyo bola bo'ladigan bo'lsa, sizni hujjatlaringiz pastda qolib ketadi-da. Shu sababli ham siz maksimum darajaga o'sha IELTS kerakmi, SAT kerakmi? Umuman mana shularni boricha topshirib chiqishga harakat qiling hamda eng yuqori ballarni olishga harakat qiling. Shunda sizda imkoniyat ko'payadi. Xo'sh, endi keling, Garvard universitetining o'sha to'lovlari qanaqa, narxlari qanaqa, kontrakt narxlari deydigan bo'lsak, aynan mana shu admission qismida biz demak first application'ni ko'rib chiqdik, first year application'ni qancha mana shu aynan mana shu yerda moliyaviy qismini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Siz demak qancha pul to'lashingiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda yozib qo'yibdi. Ya'ni 20% Garvard oilalari hech qanday pul to'lamaydi talabalari uchun. Kam pul to'laysan demoqchi, o'zi aslida 50 mingdan ziyodda uni kontraktlari, yashashlari o'rtacha 78-80 mingga yaqin, 80 ming dollarga yaqin pul ketadi 1 yillikka, ya'ni o'sha ovqatlanishi, yeb ichish, shu bilan birga boshqa xarajatlarni hisoblaganda. Ammo mana bu yerda, mana Garvard universiteti aytib qo'yibdi, what does Harvard cost? Ya'ni Garvard qancha to'laydi? Lekin mana bu yerda eng muhim joyini qarang. Ya'ni agar oilangizni yillik daromadi 65 ming dollardan kam bo'lsa, deyapti, hech nima to'lamaysan. 5.5 ming dollardan kam bo'lsa oyiga, deyapti, oilani anaqa daromadi hech qanday pul to'lamaysan, deyapti. Ya'ni siz pul to'lamasdan o'qish imkoniyatiga egasiz. Agar shunaqa vaziyatda bo'lsangiz, ammo bu degani mana shunda topshiraman, byudjetga kiraman degani emas. Faqat siz o'sha hujjatlaringiz o'sha Garvard qabul qiladigan darajada bo'lishi kerak. Siz o'zingizni isbotlay oling, qanchalik kuchli ekanligingizni isbotlay oling. Albatta siz ota-onangiz o'sha oyiga 500 dollar topishadimi yoki 1000 dollar topishadimi, buni farqi yo'q. Sizga Garvard to'laligicha kontraktlaringizni qoplab beradi. Lekin siz demak o'sha darajada bo'lishingiz kerak. Salohiyatingiz hamda qobiliyatingiz o'sha darajada bo'lsa, albatta sizga Garvard to'lab beradi. Lekin mana aytayapti, agar o'sha 65 ming dan yuqori bo'lsa, endi albatta qanaqadir ma'noda to'lovlari bor, ular o'shanga qarab turib, qancha pul topayotgan ota-onangizni qancha to'lab bera olishiga qarab turib, sizga kontrakt chiqazib beradi. Lekin yuqorida aytib o'tgandek, demak, 1 yillik daromadi, oilangizni daromadi 65 ming dollardan kammi? Demak, siz 100%lik scholarship yutib olish imkoniyatiga egasiz. Umuman olganda, men sizga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. Xo'sh, videomni sizga yoqdim. Agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. Videomizga like qilmasdan boshini unutmang, hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.